Assalomu alaykum musiqani sevuvchi va musiqani o'rganishni xohlayotgan yoshlar. Sizlarni Hazarasuv tumanida joylashgan zamon talabi darajasida faoliyat yurgizib kelayotgan 13-son bolalar musiqa va san'at maktabiga barcha-barchangizni lutfan taklif qilamiz. Siz bu dargohda o'zingiz xohlagan yo'nalishlarda tahsil olishingiz mumkin. Jumladan nay yo'nalishlarda doira sinfi va ansambli, tanbur, g'ijjak, baxshichilik, qashqar rubobi sinfi, kislofon, sozandalar ansambli, xor jamoalari, violonchel, an'anaviy xonandalik, estrada xonandaligi, fortepiano, xoreografiya va folklor jamoalari hamda tasviriy san'at va amaliy san'at. Albatta, bugungi kunda o'quvchi yoshlarimiz maktab ichki tadbirlarda va viloyat respublika ko'rik tanlovlarida va qolaversa chet ellarda ham faxrli o'rinlarni olib kelishmoqdalar. Zero musiqani vatani yo'q, uning vatani butun koinot deganlardek, butun musiqaga chanqoq yoshlarni taklif qilamiz. Bizning manzil Hazarasuv tuman sanoat qishlog'i Bog'dor mahallasida joylashgan 13-son bolalar musiqa va san'at maktabi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 738 7673, 99 kodi bilan 544 87 88.